Assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari, Milliy bom kanaliga xush kelibsiz. Ayni damda o'z layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Namanganliklar yana bir katta transferga qo'l urdi. Rossiyaning Ufa jamoasida to'p tepayotgan legionerimiz Oston Uronov faoliyatini Nabaxorda davom ettiradi. Sport uz nashriga ma'lum bo'lishicha, bu transfer yaqin vaqtlar ichida e'lon qilinadi. Ushbu transfer tafsilotlarini kanalimiz orqali kuzatib boring. Eslatib o'tamiz, uning rus klubi bilan amaldagi ijara shartnomasi 2022-yilning yozuviga qadar mo'ljallangandi. Voqealar rivojini Milliy bom kanalidan kuzatib boring. Siz bilan Milliy bom kanali bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling.